Ikkita. Aha, yana bitta imkoniyat. Ikkita. Uchta. To'rtta. Ha. Ah, olayni. Наконец-то topdi. Трусик qolmadi. Трусик yo'q, блядь. Uchta imkoniyatni zo'rg'a qiynalib yurib, bilmay 20 ta трусик yirtib yubordim. Akalar, 18 ta трусик нахуй, 14 ta Hozir трусик shartim- yirtdim, блядь. Ay, Hozirgi shartim endi anavi помогите. трусик larni. Трусик ni ko'chaga olib chiqib sotadi endi, bo'ldi. Pul qolmadi трусик ka. 14 трусов, блядь. O'zi ham. Ko'rsatingchi, endi qo'lingizda olib hammasini. Millioner! Jonizdan родной! Voy, lope! Ha, qarang, ey, ho, uni itam olmaydi. Bitta yarimtasi itiga kiygizib qo'yar, to'plab turib hammasini bitta qilib tikib. Voy, lope! Balkon эксклюзив ga покидайте, bir raund yutaylik. Qonlilarga non yutasizlar bir raundda. Hasan aka, Давай, привет. Давай, давай, lope. Arg'am, Nigasidan? ey, блядь, закрой рот. Millionerim, qayting, jigarcha. Millioner, jigar. Раунд, помогите, бародаров. 36 odam ekanmiz, jigarlar. Bitta millioner emas, bu yerda butun xalq yig'ilibdi-yu. Bittada ehson qilinglar. Lop! Bitta bitta ehson qilinglar, mingta mingta, jigarlar, aylanib ketdi. Agar kayfiyatinglar, настроение zo'r ko'tarilgan bo'lsa, iltimos, mingta mingta ehson qilinglar, xudoylar qolgurlar. Bitta bersan. Bitta Mingta xolos, bersan. Mingta mingta xolos, ko'p emas. To'xtamasdan 5 ta 10 ta uring, fontan beradi. Arg'ab, от души, rahmat. Beradi, bechora Balkon qonni. kimga almas kerak bo'lsa, личка mga yozinglar, WhatsApp beraman, bir minut almas tashlab beradi. Один раунд qonni yutaylik. och ekan, Ertaga o'zimizga skep, o'xshagan. 14 ta трусик ketdi, блядь. Lop! Aylanib ketay, yo ded, yo ded, sen ku, jigar. Hozir lopingizni chiqaramiz hozir, qarab Naja, turasiz hozir. привет. O'g'lar, bitta bitta, mingta mingta, jigarlar, mingta mingta, xolos, ko'p emas, ko'p so'ramayapman, dragon so'ramayapman. O'ynanib ketdi. Mingta mingta xolos o'zi, ko'p ham emas. Yo ded, Abdushi ag'a. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Berishini qarang, har bittasidan qaytaryapti. Hozir Эксклюзив ga yetib olamiz. покидайте, эксклюзив ga bagaj, Oy, bagaj, bagaj millionerim. uringlar, bagaj. Bizga qarshi kurash olib borishyapti nari tarafdagi yalang'oyoqlar. Hozir agar ming turibadigan bo'lsangiz, bo'ldi, stopi bosiladi, ana shu yerda nima qilishni bilmay o'tiraveradi. Millioner! Aylanib ketdi, o'zim radigim borizga shukur. Ey, Lopez sassiq. Ey, qonni och, lop. Aka, 100 ta, бля, Voy, lop. 60 ta, блядь, 60 ta dona lop, блядь. Ikkita uchta fontan bersangiz qaytaradi deb o'tiribdi o'zi, bitta qonni ochiryapti nari tarafda. Qonni ochdan almas so'rayapti buni, yalang'oyoq. Nonga olib qo'ygan pulini urib yubordi. И что? И что? Hali nonga olib qo'ygan pulini urib yubordi, endi qorni och o'tiradi. Bor, блядь. Rahmat. Biz bilan Ведущий olishmalaring, uribdi, ey, to'plagan lop. доход laringni ishlatib yuborasan. Ey, millionerim meni aylanib ketib, to'plagan доход laringni ishlatib yuborasan hozir. Uribdi, insof xas, блядь. Kim aytdi qiz bola ursin deb? Biz ata so'rabmizmi, biz qiz bola kelsin bizni lopimizga deb? Ha? E, lop uradi, блядь. Bechora hozir- Chidamidi, hozir- блядь, hozir- qochadi, Alo, блядь. Угомони Ayimja свои aka. гормоны. Iltimos, Bechora, keling, jon rahmat. aka, Ayimja aka, keling. Bu bechora 25 E, siz uchun asrab qo'ygan трусик larni yirtib Keladi, keyin qochadi. Sultonim! Ey, joningizdan, sultonim! Red Bull чем от души. Voy, voy, bolalar, voy, qizlar. Vow, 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 Sulton aka. Bordan qochinglar, bizga Sulton qarshi aka. chiqyapti. Ha, lop. Kiyimlaringizni tayyorlab turing. Kiyim, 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 kiyim. Подготовь. Tayyor. Бля, mana shu fontan to'xtamasdan urish kerak. 5 ta 10 ta без остановки uringlar, beradi. Drakon ham berib yuborishi mumkin. Drakon bersa, Rahmat, ya bu sevgi. Sulton aka go'y-go'yak Opa. bilan. Kelinglar lopimizga. Lop Kel surama lopimizga. yalang'oyoq. Lop surama Kel lopimizga, yalang'oyoq. Chilavek pon keldi. Kel lopga. Lopga kel. Baradaro. Rahmat. Блять, 1%. Kel lopga, nima? O oxirini kutyapsizlarmi? Oxirini kutyapsizlarmi? Oxirgi daqiqalarda Xohlaganda bir sekund uramiz. Qolganda urib qo'yamiz, yutib beramiz deb. Xohlaganda uramiz. Ha, ko'tlik qilmoqchimisizlar? Muchalilarga qarab ish qilasizlarmi? Nima Ha, muammo? Muchalilarga qarab ish qilasizlarmi? Krisayu. Ey, закрой рот. Ey, lop, ey! Bechoralarda almaz tugadi shekilli, доход larni urib nari tarafda. Aka, bu qiz rusmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bemillat bu. Бля, чуть-чуть не Millat хватает, aniqlanmagan akalar. buni. Oxirini ushil, oxirini, oxirini berib qo'ymaylik, oxirini berib qo'ymaylik. Oxirini berib qo'ymaylik, u ko'tlik qilishmasin, oxirida aylanib ketdi. Sevgi, rahmat. Бля, shuncha трусик yirtdim, блядь. Oy, бля. Endi kiyimlarim tayyor, siz nima tayyorlaysiz? Aylanib ketay-da. Joninglardan-da. Bitta bubble gunni ichidan bitta, iltimos, bitta bir 10 mingtalik, 20 mingtalik olaylik. Bitta bubble gundan. Sultonim! Ay joningizdan. Ey, lop, ey. Uni ikkita kampir uryapti nari tarafda, bechoralar доход qolmas shekilli. Эй! Нормально разговаривай, блядь. Бичора это ты, блядь. Millioner! Indama, jim. Jim. Qisib o'tir deyapti. Yo'pamizga kelganingni jag'ingga urib, tishingga temir qadab yuradigan qilib qo'yamiz deyapti lo'pamizga kel. Hozir nima deyapti? Lop uradi, qochasan, o, lop ursa qochasan. Закрой рот, блядь. Bishu stolbazinga qutag'im, блядь. Дракон yaxta Bo'lmas ursin, shunaqa. нахуй, блядь. Lopni Bo'lmas kakka, shunaqa. блядь. Ikkita odam uryapti, блядь. Nima qilay? Nima qilaylik? Ro'za opa, kiyimlaringiz стильный. Ro'za opa? Oldin yutib ol, блядь. Bo'ldi, yutib bo'ldi sizlarni. Нет, Sizlar hali hali turni yutishga balkon hali to'xtab turib, umid qilyapsizlarmi yutishga? Как собака Yutishga орёт. Umid qilyapsizmi, Заебал, Ro'za opa? блядь. Bir где-то bir Не покидайте, bir rubl 15 raund qilaylik, yutamiz-u, baradar, aslida блядь. keyin bir raund yutasiz. Og'alar, kimga Почему almas kerak вам bo'lsa, не meni всех o'zimga quruq murojaat qutuq qilinglar, bo'sh, kimdan olishinglarni aytaman. Jonibek aka mana shu yerda ekan. Личка m tepada ochiq, jigarlar, личка m ochiq, almas deb yozsanglar bo'ldi, nomerlarni tashlab beraman, bolalar, jigarlar. Yana bitta yarimtasi личка larga yozib qolsa, aldanib qolmanglar, admini yo'q, almaslarga ehtiyot bo'linglar, jigarlar. Фраер танцевал, блядь. Ro'za opani donati ko'p. Ro'za opani bitta AMG'si bor, xolos, undan boshqa hech kimga kerak emas. AMG'dan hozir pensiya chiqarib yuborganmiz. Да. Все. Voy sultonim, o'zimiz sultonim. Ay, beylarim meni, hukmdorlarim meni. Voy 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 voy, Ro'za opa. Agar, voy, alhamdulillah robbil alamin. Agar mana 3 ga, 5 kaloriga o'tib kelayotganda bor Ro'za opa, ishonavering, burningizni qoqib turib, yeb, haligini oshqozonda hazm qilib, yana qaytarib burningizga olib keltirardim. Ma, mana uni olib chiq, sultonim. Lo'plaring bormi, ey? Lo'p bormi? Yo'q. Qo'tag'am yo'q. Kuchani- Hamma quruq qo'toq bor. Kuchani bo'qingizni ko'tingizga keltirib turing, Ro'za opa. Hozir biz sizdan bo'qdan anaqa ko'ramiz peshonangizga. Nima edi? Sindurmidi? Simba. Hali pomidor po'chaq, pomidor po'chog'i bilan chiqsa, как раз qip-qizil bo'lib chiqadi meringiz. Kecha salat yegan bo'lsangiz, ha, finchuza, minchuza, lag'mon pag'monlarni. Voy, Shunaqa lop! shunaqa befarosat, бля, алмаз bormi? Bor. Личка ga yozing, WhatsApp beraman. Shunaqa befarosat, блядь. Aldanmanglar, Фу, ужас. aldanmanglar, jigarlar. Mana menga yozinglar, Ro'za opani efirdagilar aldaydi. Meni личка m ochiq, bolalar arzon beradi. 1000 rublga nechta edi? 1000 rublga nechta edi? Bir rubl qilib beringlar, balkon. Сейчас sikadi bu mani. И так я 14 трусов порвала, блядь. 1000 rublga 600 tadan bo'lib ketibdi, jigarlar, Jonibekda. Sulton aka, almas bormi? Bor, Shahboz aka, nomerini yozib qo'ydim shekilli sizga. Nomerini yozib qo'ydim, qarang, 0075. Ashu 0075 ga anaqa qilaverasiz, WhatsAppdan yozaverasiz. Iltimos, yana marta yozmanglar, almas kimda bor deb marta yozmanglar. Bilib bo'lmaydida, bitta yarimtasi meni nomimdan yozib qolsa, qaranglar, IDsiga qaranglar, birinchi o'rinda. IDga qaranglar, birinchi o'rinda. IDim meni turkiylarim, qaranglar. 620 ta bersa, постоянно olaman, Sulton. 600, bilmadim endi, hozir алмаз narxlari qancha bo'ldi? Ash 620 talik paytam bor edi. Lopez. Quldi qo'ltig'i lop. Отъебись, нету лоб, блядь. Ey, Нету, voy! Qo'tag'am нету, hamma qo'toq bosh, qo'tag'am yo'q нахуй. Chaqiring. Chaqiradigan Chaqiring odam yo'q. akalaringizni. Agar chaqiradigan odam bo'lganda, бля, hammangni sikib chiqardim. Нету никого. Постоянно olamiz. Bo'ldi, o'zi bilan gaplashing aka, yaxshi bola lekin tapchikam. Tapchika yaxshi bola lekin, Jonibek aka. Birinchi variant, Mama Roza. Birinchi variant. Birinchi variant. Sultonim, millionerim. Yo, ded, sevgi nuqtacham. Jigar, smiley, killa, thank you. Boringlarga shukur. Like bosayotganlar, Alloh rozi bo'lsin. Endi sekin yonboshlab olsak, jigarlar. Bir piyola choyni qo'yib, bir piyola choyni quyib olib, mana shu shartni bersak endi. Birinchi variant, Ro'za opa. Полный bashara mana bo'yingacha patinka krem qo'lda surkamiz. Qo'lda. Ikkinchi variant Manda bu. Patinka krem нету. Bo'lmasam patinka kremni o'rniga loy, полный bashara как положено Loy narigina emas, quyib, qora narsa bor, lekin patinka krem нету. Ikkinchi shart. U Волчица, qorali привет. Marker, markerda chizib olmaydi uni. Marker emas u. И bo'lmasam qarang, marker bo'lsa yana bitta shart. Qarang, mana ikkala ko'zingizni mana ichlari Marker bilan. Emas, краски у меня, краски, краски. Yaxshi chiqadimi uni qorasi? Qorasi пиздец chiqadi, lekin qorasi Давай tugagan, да, unda. Наверное. Сейчас я один раз, бля. Qora tugagan, boshqa rang tanlang. Boshqa rang. Qaysi rang tanlaylik, jigarlar? Вот фиолетовый zo'r chiqadi. Asl фиолетовый ni pastdagi qanaqa rang? Qora, qora tugagan. Qora Закончилось, нету. tugabdi. O. Давай фиолетовый, полный bashara tomoqqacha как kebetti qilib. Siyoh rang ekan. Ro'za, tuzukmisiz? U ro'zaga o'tib yozasiz, aka. Og'alar, yana bir narsani aytib qo'yay sizlarga, esimdan chiqib bo'lmasin. Yo Sardor gangsterdi, yo Aziz UFCni kimdir rasmini qo'yib, efirda qo'liga narsa chizib, ikkita haromini tepaga olib chiqib, akalar, bittasi yig'laydida, ular rol o'ynayotgan bo'ladi. Akalar, yordam beringlar. 10 ming rubl berib turinglar, 100 ming rubl qilib yoki 50 ming rubl qilib qaytaraman, jon akalar, yordam ber. Ishonmanglar, ular haromi мошенник lar. Ular haromi мошенник lar, ishonmanglar, jigarlarim, aylanib ketasizlardan. Ro'za tarafdagilar ham, men tarafdagilar ham, iltimos, agar men efirda o'chirgan moment shunaqa narsalarga попал bo'lib qolsanglar, bu itdan tarqalganlarga ishonmanglar deb yozib yozsanglar, o'zlari винить qilishib yuboradi. Aka, Start. men aldandim, aka, kecha 18 ming rublga, vah, ash haromlarga yordam beraman deb sizlar o'zinglarni pulinglarni berib qo'yasizlar. Qarang, bismillohir rohmanir rohim. La havla va la quvvata illa billah. Al mashalloh, ya robbi, mana shularga sharmanda qo'y, og'larni kuchi bor. Allohu akbar. Конкретный qilib bo'yin. Mana itlar ham qolib ketmasin deb basharingizga qaragan odam deb. Yo, ded, sultonim. Alhamdulillah. Cho'rni qilib tashladi harom. Mana shunaqa ishonmanglar, ishonmanglar. Men har kuni aytyapman bu narsani. Har kuni aytyapman bu narsani. Har kuni yetkazyapman iloji boricha, odamlar ko'payganda. Jigarlar, ishonmanglar u haromilarga. Ishonmanglar. Ishonmanglar, iltimos, men sizlarni yaxshi ko'rganim uchun aytyapman. Chunki hamma ham musofirda qiynalib, halol mehnat qilib pul topyapti. Hali bitta haromiga yordam beraman deb haligi pulinglarni shu yo'q qilib yuboradi. To'g'ri, oxiratda olinadi, 100% oxiratda olinadi u. U siqilishga arzimaydi, наоборот, xursand bo'lish kerak. Rosa savob yetmay qolgan paytda haligi harom bilan попал qiladimi? Mana bandam deydi. Xola puli, bu yerda pul bo'lmaydi. Yoki savobidan olasiz, yoki gunohingizni berasiz. Bu yerda hali pulini yo'qotgan odam hech qachon Эксклюзивки jabrlanmaydi. Покидайте. Ey, lo'pa, indamasdan qo'yam, lo'p. Заебался, бля, мошенник ебаный, gapirma, бля. Xo'p. Xo'p. Man Ro'za ham mashenik, ashlarni oshnasi. Ruslan aka, Ha, man almaschilarni shepi keldi, jigarlar. Almaschilarni shepi mana shu Ruslan akam bo'ladi. Top birda turgan odamga подписка qilib ichkasiga yozaverasizlar. Nechta almas kerak bo'lsa. Opa, maytlaringiz ham qolib ketmasin, конкретный bo'yin. Сейчас, подожди. Жду. Rassom bo'lgan ekansiz sol yoshligingizda. Ali Leonardo DiCaprio og'zingizga qayt qilib o'libdi, siz ha? Ro'z ro'z rasm chizyapsiz. Bor, художница, художница joni. Ro'zani qarindoshlarini gapirib qo'ydingiz-da, siz bir xil hammasi ifloslar. Ro'zaga ham kelib bir ikki marta подарка urgandan uchun tili qisiq buni. Gapirmaydi. Nima gap? Almas qancha o'zi? Ve jam aka lichkizga yana bitta yarimtasi yozib qolsa aldanib qolmang. 250 so'm donasi aka. Qo'toqqa ko'rasanmi, siktir нахуй. Кощей бессмертный, блядь. Menga yozmanglar, men almaschi emasman. Be, Sultonim emas, Ruslan aka, 200 Ruslan akaga алмазов. yozinglar. Ruslan akaga yozinglar, 200 jigarlar, Ruslan алмазов. akaga. Nima u qo'taq Top sperma, birdagi sperma, yozinglar sperma, deyaptim. undan chiqqan. Mama Ro'za qani? Фиолетовый. Фиолетовый. Mama Ro'za qani? Ko'rmadingizmi opa? Mana shu yerda chiroyli qiz Против turibdi. sikaman dedilar. Похуй. Давай aka, nima shart bersangiz yozsangiz bo'ldi, beraman shu shartni. Yaxshiroq bo'ling, Ro'za opa. Иди нахуй, блядь. Bor siktir нахуй. O'tingga trusiga ol, блядь. 1000 rublga 600 ta. So'mga 1000 rubl, bir donasi 250 so'mdan. E, lope. Og'alar, kimga almas kerak bo'lsa, Ruslan akam o'tiribdi, Jonibek aka ham mana shu yerda. Сейчас bitta bitta это Toshkentskiy Jonibek boyvachcha aka yo'q qiz ekan. keldi, сейчас лоб ko'rsatadi, to'xta. Faqat ko'tida trusigi yo'q, сейчас, подожди. Uradi лоб. Ya, bizni ko'tida tursigi yo'q, sizga o'xshaganlar kerak emas. Men tursigi bor, хотя бы yirtiq bo'lsa ham bori kerak. E, Бля, lope. 200 ta алмаз, блядь, ответ yo'q. 200 ta. Ну, borku maska taqadigan. Тоже красивая даже в Москве. Да, спасибо большое, Айдяка, спасибо. Спасибо. Мы будем сегодня выигрывать или нет, блядь? Что происходит? 600 человек. 200 алмазов, блядь. Позор, 250 so'm yar bir donasi 250 so'm. 250 ming emas. Xirurgim, rahmat. Oy. Xirurgim, hozir buni davolaymiz Ro'zani. Иди нахуй. E, lo'p. Qani, unda boshqatdan to'g'ri. O'zi tug'ib o'zi tegasizmi mana shunga? Farosati o'lik tug'ilgan desam xato qilgan bo'laman. Farosatga yetib bormagan tug'ilishdan oldin bu. Bir kas 250 ming, bir donasi 250 so'm. Erlop, ey! Qo'taq, блядь, нету никого нахуй. Hech kimga keragi yo'qdir. Bu Mama Ro'zani sotaman, og'alar, zo'r qul bor Moskvada, Ro'za degan qulim bor. Kim oladi? Просто buni Amerikadan deport qilishib yuborganda sultonim oldiga olib borib haligi jo'natib yuborsam, balon malonlarni замазка qilib, qoraytirib, furasini ichlarini tozalab, puni ertalab itdek og'zi qichqirib uyg'otib, haligi uni baloniga baylab qo'ysa turaveradida bu haligi naqalardan, kuchuk puchuklardan qo'riqlab. Yomon ko'zlardan zo'r qo'riqlaydi bu. Bruno. Bruno yalang'a. Sultonim nima qilib jo'natib yuboraymi? Jonibek aka hammasi yerda ekan, almaschilarning eng красавчик i. Kostyum simda yuradi, постоянный bor u galstuklar bilan atirlarni yomonni sepadi, mana Jonibek aka bo'ladi. Kimga almas kerak bo'lsa bemalol olaverasizlar Jonibek akada. Yo'q, kerak emas. Agar kerak bo'lib qolsa aytsangiz, доставка бесплатный. Ey, lop, ey! Ular bilan kirib kelyapti-yu, Abdu. Nima? Nima Abdurazzoqovichmi? Jigarim, assalomu alaykum, qandaysiz? Bu boshqa odam keldi, kelishlari boshqacha keldi-da, borib. Deb uchib. Lop yo'qdan buni ne? Qanday shart bersak endi? Devorni tinch qilaylik desam, birovni uyida. Sulton, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, o'zbek o'g'loni, qandaysiz aka? Kimga almas kerak bo'lsa, balkonda Ruslan akam bilan Jonibek akam o'tiribdi, og'alar. Shunda balkonga bossanglar, ishonchli, sifatli, hamyonbop, yaxshi bolalar. Alaykum assalom. Sadulla aka, qandaysiz? Va alaykum assalom. Tuzukmisizlar, ayim? Charchamayapsizlarmi? Bila bularda bo'g'iz erikib ketdi. Jizzaxdan alangalik salomlar. Hey, Jizzax somsasi number 1 da akalarni qattiqlari. 2000 rublga qancha? 1000 rublga 600 ta bo'lsa, 2000 rublga 1200 ta bo'lar ekan. Madina моя пришла, Madina пришла, моя, моя, моя Madina пришла. Что, что случилось, моя Madina? Что, birodarim? Ay, joningizdan, jigarcham. Что, он разбудил, что ли? Aka, qimmat-ku. Andijondan salom, zemlak. Anjarli. Meni полный deb uzrada. Qo'y qo'y go'shtida osh deb, bo'yinni yeb, Asakada bo'yin deb, cho'ntagida osh deb katta bo'lganlarim meni. Qandaysi 1200 tasi qanchada? 2000 rubl. Jigarlar. Qo'rqib ketdim, kim ekan debman. Bila. Все свои, не переживай. Chaqirib keldingizmi? Kimni chaqiradigan odamim yo'q. Bechoragina, hech kim itga keragi yo'q, Ro'za opa. Ya, itga ham kerak. Yaxshi ekan, 580 ta deyishyapti. Ha, shunaqa 580 ta, Balkon 580 хотя бы ta. Эксклюзивga Jigarlari покидайте, meni bir bir efirimdagilar, qilaylik. meni efirimdagilardan shunaqa arzonda, jigarlar, olib qolinglar hozir. Ertaga qimmat bo'lib ketishadi. Nasib sen borsam bir o'tiramiz, xudo xohlasa, inshaalloh, jigar, inshaalloh. Людей убивать. Обязательно yo'q bu. Обязательно yo'q, xudo xohlasa bu. Uning uchun menga siz WhatsApp nomeringizni yozib qo'yishingiz kerakda, asli aloqada bo'lib turamiz, ya. Xizmat bo'lsa, Эксклюзив ko'ringlar, bagaj ko'ringlar, aytaverasan. Akalar, bagaj, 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 Faqat bagaj. Подарка tashlaganlar xizmat emas. Подарка tashlamay tomosha qilib o'tirganlar ham, uka, nimaga deb xizmat aytaveringlar, qo'ldan kelgancha xizmatinglardamiz, jigarlar. Bu yerda har bitta tomosha qilib o'tirgan insonni hurmati bor. Именно подарка tashlaganda emas, bu yerda hurmat qilib yoki hurmat qilmay tomosha qilib o'tiribdi. Yomon ko'rib tomosha qilib o'tiribdi, lekin men yaxshi ko'raman. E, Lopez, sassiq! Нету лоб, нету никого. Feruza opa, qalaysiz? Yo'q. Shu anaqani подписка ham hozir nomerda yozib qo'ysangiz bo'ldi, ya. Olib qo'yaverasiz keyin. Va alaykum assalom, Sardor aka, qandaysiz? Mana almaschilarni haliginaqa katta kresloda o'tiradigani keldi Sardor aka, 88-levelda. Yomoni bu bola. Bu bola haqiqatdan qattig'i bu bola. Bir qilaylik, 100 алмазов. Bu bola ёбаный в haqiqatdan рот, ham блядь. qattig'i bu. Agar hozir Madina kelib qoladigan bo'lsa, Ro'za opa, siz AMG akangiz ham yutolmaydi bu Madina. Malik aka, rahmat. E, AMGni qo'shma, заебал qilding, odam yo'q, Boshqa блядь. hech kim yo'qda, sifatida qilgan rasmiy bilan o'ynagan. A, u yo'q, блядь, kirmayapti. O'toqqa ko'rsa, заебал, Ala блядь. Ko'ting yonyaptimi? Battar bo'l. Yon, yonsin ko'ting. Viji viji viji. Pazar chaqirasan, hozir ko'tingni o'chirib ketadi. Yo bo'lmasa bitta katta tog'oraga muzdek suv turib o'tirasan. Bir karra tushmaguncha haligi jomon ko'tara olmaysan. Voy, meni yutganmi? Endi bir bu ashpaytni olib qo'ygan ekan. Bo'ldi. WhatsAppdan yozib qo'yaman men. Bo'ldi, hali 3 yillik подарка sini olib qo'ygan shu paytda bu men bilan o'ynaganda. O, endi boshqacha rang qilamiz, a? Uni haligi краска chiqarilmagan. Milliarder. Jigarcha. Xullas, vijdonsiz emasman men. Счёт imga yarasha shart beraman. Uy! Voy, ko'tana крыса! Voy, dod, arg'am. Ma, пожалуйста. Чужой, rahmat. Ey, xudo, вот, вот, xudo, вот, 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 вот. Один-один. Пананай, нанай, нанай, пананай, нанай, нанай, пананай. Olsun, bismillah. Rahmat aka, еще один раунд, пожалуйста. Один-один, решающий раунд, Ishonavering. Baradaro. Bitta piyola olib kelasiz. Ma, Ichiga пожалуйста. tupurib turadi, to'plab turib ichtiraman, qarab turinglar, tupurgingiz o'zingizga. Спасибо. Qani Ребята, yordam пожалуйста, beralarmikin? один-один решающий раунд. Yordam Время, beralarmikin привет, как sizga? ты? Ой, блин. Я сегодня выиграю или нет? Jonizdan! Charcham! Aka, assalomu alaykum aka, qandaysiz? Bormisiz? Ey, Lop! Ey, лоб! Не проси! Ey, лоб! Проси! Ey, лоб! Лоб, давай, иди сюда, лоб ketay! Лоб ketay, крыса! Balkon. Ey, блядь! Voy, muchali kalamush лоб! Balkon yordam beringlar. Решающий раунд. Помогите, Барадаро. 5 раундов уже проиграла. Bo'xti epti, endi 2 raund yutqizdi xolos. Qanaqa ikki raund, блядь? Ha, birinchi raundda tursi yurtdingiz, ikkinchi raundda uni qildingiz. Dalbanazavrmisiz? Да. А tur raund. Bermadi. Berib qo'ymayli. Voy, hamma maydalashini qaranglar. Ha, 500 turibdi va bizni дух i o'tiradi bo'ladi shekilli. Наоборот, biz ochilamiz, biz ochilamiz. Ey, biz ochilamiz. Сука. Millionerim. Ay, boringizga shukur. Ay, joningizdan chiqar. Kel, opey. Maydalab omadingizni. Ey, закрой рот. Voy, ro'zani ko'ti yuvilmagan, foydasi yo'q. Qaytaradigan подарка urmanglar. Rahmat aka. Qaytaradigan подарка urmanglar, ro'zani ko'ti yuvibsiz. Bir bilan bir o'tiribdi. Baradaro. Bir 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 birgacha qiyinmikin, a? Bir birga qiyinmikin? Millionerim aylanib ketdi, jigarcham. Aka, fontan, fontan, fontan. Ik. Bir bir bo'lgan. Tez tez xuddi mana shunaqa to'rt qildiradi. Arg'a под души. Sultonim. Millionerim! Ihu! Alhamdulillah robbil alamin. Alhamdulillah robbil alamin. Alhamdulillah robbil alamin. Ey, братишка larim, ma'da voy dod! Блядь, решающий раунд, Барадаро. Jigarlar, telefonni qo'yib turinglarda. Telefonni qo'yinglar, qo'linglardan qo'yib turinglar telefoninglar. Ro'za, basharingni olib kelginda mandaroqqa. Mandaroqqa olib kelginda basharingni. Basharingni olib kelginda mandaroqqa. Olib kel yana bitta. Yag'ir! Senlarga emas, ey. Senlarga emas. Senlarga emas, Ro'za. Закрой рот, блядь. Senlarga Almazingga qo'yla. emas. Mama Ro'za, jalla senlarga emas. Tutdim, men qilishim kerak o'zi seni basharingga. Balkon kirib bitta bubblegum urib, bitta bubblegum uringlar, shunday basharasiga uchsin, qo'tag'am itlarsa urmaydi bunga, блядь. Мусор, блядь. Hali sultonim qo'shilgan yo'q, jinni, hali sultonim qo'shilgan yo'q. Menga farqi Qarab yo'q, o'tiribdi sulton hozir. qo'shiladi, farqi yo'q, kim qo'shiladi, блядь. Hali u bitta sulton mayda yana vo, qattiqlarda o'tirishini. Qachon biz ham подарка uramiz deb o'tirishibdi, yalang'oyoq. Va alaykum assalom, chiroyli singlim, qandaysiz? Rahmat, Allohga shukr, tuzukmisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Балкон один-один, решающий раунд, помогите. Ey, Xudo, ber, bitta ber. Bular kalamush, bular kalamush deganlar, bular kalamush. Beradi, beradi. Berdi. 500 berdi, berdi, berdi. Чуть-чуть не хватает. Akalar, yordam beringlar, yordam beringlar, yordam. Ha, bashara o'zgaryapti-da уже, бля, bashara, bashara o'zgaryapti-da. Yo'q, men qani endi o'qisam qanaqa tusga kirar ekanman deb o'zimga o'zim ko'ryapman. Nima deb so'kadingiz, o'zim so'kaman, Xurshidим, jigarcham, aylanib ketay. Menga yozing, mana shunaqa Uradi. bering, mana shunaqa beraman, jigar. Og'zaki eshitadi bu mendan, jigar, siz uchun. Yozib bu yerda vinet bo'lib o'tirmay, aka. Ey, Xudo ber. Sultonim. Bay Hozir yutaylik-da, shu gapni aytaman, qarab. Решающий балкон. Саша, привет. Voy, бля. Что ты работаешь? Voy, shuncha harakat. Uradi bunga, yana uradi. Baradaro, блядь. Всё. Ay, jo'nashma. Aldida. Amini ye, voy, omchini ye, sassiq omchangni ye. Basharing bilan bor, bash. Yerga ishqalab. Joniylardan. Sultonim, millionerim, Jonibek aka, yo'q. Полный laykda o'tirganlar, tomosha qilib o'tirganlar, Alloh rozi Shukur aka, bo'lsin. Спасибо. Borganlarga shukur. Birinchi variant. Qarang, bitta piyola olib kelasiz. Haligini ichiga хотя mana shu choycha qilib tupurgi to'playsiz. Ichib yuborasiz. Bu birinchi variant. Ikkinchi variant, opa. Mana shu tupurgini keyin to'plab turib, ikkinchisi to'plab turib basharingizdan quyib yuborasiz. Uchinchi variant, opa, sizga oson shart beraman. Ko'rsatish barmoqni ko'tga teshiga tiqamiz, bo'q bo'lib chiqadi. Sindur qilamiz. Ты мне дайте два. Ko'rishma, ey sen yalang'oyoq. Indamasam yomon o'zingdan ketyapsan. To'rtinchi variant, shuni tika turib siyib yuboramiz. Beshinchi variant. Блять, 18 я ебанутый, что ли, ты, блядь? Qani 18 плюс? Qani 18? Блядь, Men sizga bir Нормально ko'kragingizni ko'rsating deganim yo'qmi? Ko'tingizni ko'rsating deganim yo'qmi? Сиясан, сиясан, Bundan ham блядь, battarman men. Блядь, нормально желание загадай, блядь. Педик ебаный, сука, блядь. Долбоёб. Eshiting, asabiylashmang. Bo'ldi, bo'ldi. Qarang, yana bitta shartim. Oson shart bunisi, opa. Men bilman, qayerdan bo'lsa ham telefonga sim karta topib kelasiz, magazinga chiqasiz, basharingizga kolgotka kiyib olasiz. O'g'irlikka tushasiz. Tursiklaringizdan pistolet qilib olsangiz bitta. Magazinda o'marasiz. Manda, вообще-то, смотри, birinchidan, manda, этот, как его, колготки нет у меня. Ikkinchidan, sim kartam yo'q, uchinchidan, magazin uzoq, блядь. Agar sim kartangiz bo'lib turib yo'q deyotgan bo'lsangiz, bir umr kosangiz oqarmasinmi? Mana, mana, вот, rasmga tushirib beray. Wi-Fi o'tiribman. Иди сюда. Вот. Сим-карта нету, вот Wi-Fi. Buningizda-chi, buningizda, buningizda. Buningizda. Bunda bor, lekin, блядь, bunda ham Wi-Fi. Ha, bunda bor, to'g'rimi? A, uni Wi-Fi'ni bunga tarqatib, ana shu telefon bilan Интернет не birlashasiz. Работает у меня. Aytyapman, kosangiz oqarmasinmi agar aldayotgan bo'lsangiz? Bir umr. Bir umr, да. Oqarmasin, ha, mana shunday nol bo'yicha qolib keting, gap yo'q. Да. Boshqa shart ekan, ko'cha chiqolmas ekanmi, yalang'oyoq. Yana bitta Ne, shart, man- ana 17. Ana 17 ni qarang. 15 marta unitazni teshigidagi hali suvga tiqib olasiz. 15 marta mana shu tiqib olasiz. Oxirigacha tiqib olasiz, tiqib olasiz, tiqib olasiz 17 ni. Bir cho'miltiraylik. Olingan. 17ga hali, блядь, 8 oy kredit to'lashim kerak, блядь. Как раз да. Men mana menda ham bor 17. Mana men qo'limdagi ham 17. Olasiz. Ikkinchi shart. Yana bitta shart sizga. Ha? Yana bitta shart. Ano hamma tursigingizni onangni daraxt ildirishim kerak edi tashqaridagi. Telefonini bir sim kartasi bo'lib qilyapti onangni. Daraxt yo'q, нахуй, блядь. Какой? Где bitta daraxt, нахуй? Qani bu yerda Orzular daraxt qilib qo'yardim. O! Daraxt O! yo'q. O! Qarang, ana shu telefoningiz balkondan tashqariga qo'yasizda, bir to'rtta tursiga yozib olib turib, uni boshdalarida haligi боковой boru, baylab chiqasiz to'rtta mashinani. To'rtta mashinani sakkizta боковой bo'ladimi? Evet, Sakkizta ey, боковой ga ey, baylab qo'yasiz. Batdi. Telefonni qilib ko'rsatib qo'yasiz. E, opa, o'yin bo'lsa o'yin bo'lsin. До конца o'yin bo'lsin, жёсткий bo'lsin. Yuting, shartingizni bering, qilib beraman men ham. Qani man qanaqa chiq. У меня нету, блядь, интернета нету у меня на том телефоне. Ve buni telefonda orqa kamerasi qilib tashqari nima, именно дом ingizni to'g'risini ko'rsatasiz. Mashinalar, to'rtta mashinaga ko'rsatib turasiz. Mana telefonni o'zingiz qo'yasiz, tashqariga chiqasiz, eslab olasiz qaysi mashinaligini. Borib turib боковой larga Да, ilib mana, mana, qaytasiz. Mana shunday telefonni hozir qo'yib ketaman. To'g'ri-da? Долбоёб, voy mol, voy долбоёб. So'ksam yig'laysiz, so'kmay desam bilan ебанутый qiliq qilasiz bilan. Balkonga qo'yib ko'rsatib turing pastdagi mashinalarni. Ana xuddi mana shunaqa qilib tursangiz mana. Ko'ryapsizmi mana? Xuddi mana shunaqa qilib tursangiz, biz ko'rib turamiz siz ilayotganingizni. A man U qayerga qora telefon mashina. qo'yib qo'yyapman? Man qayerga telefon qo'yib ketdim? Lampangiz yo'qmi? Umuman haliginaqa telefon xatar Yo'q. ushlab turadigan. Mana. U faqat lampani sindirasi, lampani onangni yurdi bola, sindir, yo'q qil. Нет, у тебя, Yo'q эй, qil. бля, иди нахуй, у тебя что-то маленький был, бля. Я эту лампу E, 3 дня какой ждала, маленький? блядь. Каждый раунд bir Nima, qadam o'tib блядь, ketdi. bir ming sakkiz yuzdan вас, блядь. Блядь. Ye, 3000 taga yutdik. Yana shart berib ber, блядь. Yana shartim. Yana shart. Yana shart. Полный boshni loy qilamiz. Boshni o'zini yuzga tegmaymiz, o'zi yuz zo'r, zo'r turibdi yuz. Yana bitta shartim sizga. Yana bitta shartim, qarang. Он меня бесит. Кобра, иди отсюда, блядь. Siz yerga yotasiz. Mana shunaqa qilib suzib kelib turib 10 marta. A san Charchab qo'shiq ketdim. turasan da. A? San qo'shiq Nima turasan da. Yo'q, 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 bu safar unaqa qilmayman. Nima agar qo'toq tutasan, man qilmayman нахуй. Bo'pti. Majbur, majbur. Сука, блядь. Uzoqroqqa boring, uzoqroqqa. Uzoqroqqa borib oling. Xuddi ana shunaqa qilib siyib yuborsangiz ham mayli, opa, lekin. Kiyim kelmayapti, Yo, variant. Kichay. Давай, chichib, ashib sindir qiling. Нет, это ikkita To'qqiz shart. Ham kechaman, блядь, puq olaman, блядь, surtaman, uchta shart bo'lib ketyapti. Voy. Voy. Nariroqqa boring, nariroqqa. Men yerdan keyin men ko'rsatib berdimmi? Hatto bir 5 ta mana qilishingiz kerak. Mana, oppa. Tur mana. Xuddi mana shunaqa qilib kelib o'pasiz. Mana labingiz mana shu yerdan qaytsin. Бля, chirigan нахуй, блядь. Давай! Oyog'ingiz ekan, yuvib yursangiz bo'lmaydimi? E, bo'pti, basarindan toza mana u ayolni ko'rmayapsanmi, bo'l? Yana variant bering. Tirnoqlarni. Ha? Yana Yana shart. U eshikni oldiga borasan. Borasiz. Qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib, "Sulton hojam, qulingiz huzuringizga keldi" deb 20 marta kelasiz. "Nima xizmat?" deysiz. "Qulingiz huzuringizga keldi, nima xizmat hojam?" deysiz. Men sizga nima xizmat qilishingizni aytaman. Пошел нахуй. 20 marta shunaqa qilib keladi. Man unaqa so'zlar aytolmayman, блядь. Nima, блядь, что он сказал, man yodlovman, nima deyishim kerak? Prinс Sulton Muhammad, qulingiz keldi, nima xizmat buyurasiz? Давай. Давай, qulvachcha. Prinс, nima? Prinс Sulton Muhammad. Eshik oldiga bor, yalangoyoq. Jaki. Ay, yodlab olay, Jaki, блядь. eshikdan bor. Prinс Qo'lingiz ko'ksizda Sulton tursin mana shunday. Prinс Sulton Muhammad, qulingiz huzuringizga keldi, nima xizmat buyurasiz deb aytasiz. Men sizga keyin xizmat aytaman nima qilishingizni. Keyin siz shuni qilasiz. Key, Abdushikey. Prinс Sulton Muhammad qo'lingiz keldi, nima xizmat? Yaqinroq kelginda. Sal basharingni olib kelginda. Yaqinroq kel basharing. Yo'qol! Jakuy boshqatdan kel. Kirgan hayvon ekan. Prinс Sulton Muhammad qo'lingiz keldi, nima xizmat? It bo'lib akillab ulim. Bir eshitib ketdi. Долбоёб, manga 20 marta shunaqa qilaman, shunaqa ketaman, hamma qilaman, man senga лох, что ли, блядь? Albanazavr, qulvachchasan sen. Men senga oson shart beryapman. Ты сказал, Хасан, не сказал ты, блядь. Просто Ikki marta aytaman. Vov vov deb qo'ysang bo'ldi. Hozir vov vov deyman, keyin man ko'rsataman, keyin kut, блядь, да? Не, просто aytaman. Yo, yo, uyaringni ko'rgimiz kelmayapti. Bo'l, vovulla itib. E, qul, quling quyat qilyaptimi deyapti mana hamma. Давай, man oyoq o'paman, иди нахуй. 20 Ya, borma mana qulvachcha. 20 mani нахуй, блядь. Да, блядь, сука. А, бля. Samolni bu oyoqlarda o'tkadi. Hop! У него кожа отошла, смотрите. У него кожа отошла. E, qarama, hop, tez tez. Nimaga bo'g'di? Ano badani qochgan, кожа отошла у тебя. Bunday qilib ko'p o'tiraman men, mana bunday qilib ko'p o'tiraman. Shuning uchun o'p yalang'oyoq. Nima bo'lganini so'ramasdan. Давай, yana kel. Ah, sen o'pmagan joyim qolmagan, yalang'oyoq. I to'xta bilan dezinfeksiya. Dezinfeksiya onangga yur, seni og'zingga ishonch yo'q. O, ana. Dezinfeksiya bu jigarlar. U og'ziga ishonch yo'q buni. O, joningdan. To'xta, bunisini paypoq bilan. Ha? Vo! O, oyog'im. Vo! Vo! Yem tushib ketyapti. Oyoq o'par. Vo! Endi qayerga olib tursam ekan? Qayerga olib tursam ekan? Ha, bo'p, kel, oyog'imni o'pib. Oxirida qayerimdir o'p turaman-da. Dezinfeksiya. Давай, давай. Tovondan o'p yalang'oyoq. Yonboshidan o'p oyog'ini, betidan. Oyog'imni betidan o'p, bo'l. Tez tez qilinglar. Все, siktir. Nechta bo'ldi? Все. To'g'ri keladi, нахуй o'tkazganman. Najmi Ro'zani bu xo'rlanishini men necha kun, necha oy kutgandim a. Oxir xo'rlanarding. Kimning qo'lida? Sultonbekning qo'lida. Bismillahirrohmanirrohim. Bular yutqizmaylik jigarlar. Bu yutib olsa bilmayman, birinchi zelunkadan boshlaydi. Oxiri bir 5 ta tarelkada tugaydi buni shartlari. Shuning uchun ham yutolmayapti bu. Niyatni yaxshi qilish kerak birinchi o'rinda. To'g'rimi jigarlar? To'ppa to'g'ri. Rahmat. Jigarlar, hammalar yo'q deb boringizga shukur. O'g'alar, like, поделиться, like, поделиться, chicha chichada. Chicha chichada. Chicha chichada. Juda ham dushi. Ishlarni ma'qullaylik. Joylarni to'g'rilaylik. Guli, rahmat. Soat ham 15:19 bo'pti. Jigarlar, kayfiyatinglar ko'tarilayotgan bo'lsa, like bosib berib turinglar. Kimga almas kerak bo'lsa, jigarlar, Ruslan akam o'tiribdi. Ruslan akam o'tiribdi. Bemalol olaverasizlar, jigarlar. Ruslan akam o'tiribdi tepada, top 1da. Top 1da Ruslan akam o'tiribdi, jigarlar. Jigarchalar. Jigarlar. O'ta. Jigarlar. Baqirma. Balkon эксклюзивки покидайте Баро. Вы что такая хамсыз? Нет, я не буду никого добавлять. Эй, продал Эй, Лопе. ты нахуй. Иди Ey, отсюда. Lop. Иди отсюда. Кей! Кабардино-Балкария! На связи, а не сила! Давай, Key! Kimga almas kerak bo'lsa, mana Jonibek akamlar, Ruslan akam o'tiribdi. Агентка как ты? Кей, один. Один баблгум кидай, один баблгум кидай, пожалуйста, Кей. Ты самая хорошая. Кабардинская красавица. Один баблгум бей. Пожалуйста, хорошая моя, давай один баблгум бей. Бей, один баблгум бей. Давай, Кей. U ana. Ana. Да что такая Ana nari tarafdan keldi. Nari tarafdan kelishdi jigarlar. О, бля, что-то долго ты сегодня. Что-то siz bugun dolgo. Key один баблгум бей. Key один баблгум Qani? бей. Ketdimi? aka bilan millioner ketdi. Yalangoyoq, kim ketadi? Kim ketadi? Odam o'ldiraman, подожди. Ey, bu Bir raund kim yutaylik, ketadi? Bo'ldi, o'zingcha 200 ta olib aymoq tashamen. Hamma mana shu yerda o'tiribdi. Balkon Hech kim kimga hech almashsa yo'q. Dilshod akada bor, baradaro, блядь, 5 раундов я уже U проиграла. aldadi. Пиздец, Dilshod нахуй. Мошенник, jigarlar. Dilshodga ishonmanglar, u ismiga yarasha bola emas u. U мошенник, u ishonmanglar unga. U aldadi u. Mana kimga almas kerak bo'lsa, Ruslan akam bilan Jonibek aka o'tiribdi, jigarlar. U aldadi, ishonib olmanglar. Bu 10 ming, 20 ming rubl tashlasanglar, shuni чёрный ga tiqib yuboradigan odam u. Эй, блядь, закрой рот, Русланинga qutag'im, блядь, мошенник ёбаный, сука. Лоб нахуй, Hech qachon aldamagan Ruslan aka. Hoji aka bu, hoji aka. Yalangoyoq, ey, ursang kattaroq ursin. Uni Dilshodbek. О, бля, Dilshod aka, бля, добрый был. Лоб нахуй. Позови донатор. Ha, Dilshod aka bo'ldi, shu 400 tadan keyin faqat alma sotib o'tiradi. Bu faqat almazni reklama qilib o'tiradi, xolos. Да, Boshqa hech narsa qilmaydi. да. Ishonavering, boshqa hech narsa qilmaydi. Faqat Да. almasini sotib o'tiraveradi. Qani? Bitta kallasiga qop kiygizib qo'yaylik uni. Jigarlar, kim bor? Bitta kallasiga qop kiygizib qo'yaylik. Yoki bitta babl o'ynab ko'raylik. Bitta haligi 400 talik babl, 400 talik babl. Dilshod aka, tinchlikmi? Все, davr, все, davr keldi. Все, endi sikamiz нахуй. Все, блядь, endi to'rt raund подряд Sulton xo'rlanadi. Посмотрим, да. Посмотрим. Bir sekundda hamma yoq hal bo'lib ketishi mumkin. Millioner Qatiga bir ketdi, sekundda. Amerika tugadi, traktor yuribdi, связь yo'q. Всё. Omma to'g'ri, iflos. Связь yo'qligini bilyapti buni. Ko'tingda lakatring bormi sizni? Да. Ko'ko'shanilib qandaysiz? Ko'tingizda sizni lakatringiz bor ekan, a? Ko'tingni orasiga baliq tashlab qo'yamiz, ba bo'lib qoladi-yu. Guli. Ey jigarlar, bitta, bitta snayp, bitta snayp, bitta snayp, bitta snayp, o'g'illar, bitta snayp, jigarlar, bitta snayp. Ohoy, snayp. Voy bilan. Ket berdingmi? Bo'ldimi? Mana shu raund фора mi? Ha, kalish. Фора bo'lsa фора da, o'g'illar, А. без проблем. Окей. Фора, братишка, Bir фора. nol. Какой Фора, фора? Dilshod. Всё, tugadi. Dilshod нахуй. beshtasini Всё, tashlab oladi. davrimiz keldi. Qatta bo'ldi. tugaydi, endi boshlandi-yu. Endi boshlandi-yu, qatta tugaydi. Yana bir raund olaylik, badarro. Еще один раунд. Все. گرم تو دل نبینرم خوابت کعبه و سرم دانشی برم برم خوابت کعبه و سرم دانشی برم برم. CJ, Benjamin Franklin bilan rasmga tushganmisiz? Allah. روزی کم نیاگرم روزی کم نیاگرم О, Dilshod aka, бля, bugun добрый Dilshod aka. Lop! Ey Dilshod, kattaroq uring. Lopga keling, бля, где миллионер? Где? O'g'illar, kimga almas kerak bo'lsa, Ruslan aka bilan Jonibek akam o'tiribdi, o'g'illar. Ishonchli, sifatli. Kimga almas kerak bo'lsa olaverasizlar, jigarlar. Yordaminglar kerak, jigarlar. Mana bitta sultonim bilan anaqaga qarab qolmaylik, qolganlar ham bor-u. Qolganlar ham bor-u. Bittadan uraylik. Peshanangga yozilganini olasan, sulton, men baqir chaqir qilganing bilan to'ppa-to'g'ri. Aka, bubble bubble. Ha, bir raund shart bajarib ber, ashuni ham ko'ngli to'lsin. Ha. Lop! Lop yo'q. Всё, всё, Tugadi almazimiz. Ketamiz endi. Qochaman men. Siqila ichidan siqilib siqilib ketib qolmasin deb. Jigar xormen va tigrim, assalomu alaykum. Lop, Rahmat, блядь. jigar. Lop! Ha, qisib tursangiz hozir og'zingizgacha beramiz lopni. Sabr qilib tursangiz Endi hozir. Dilshod aka. Qarab turasiz lopni. Beradi, бля, biror narsa beradi, uring. Faqat turadi, bo'ldi. Siz uchun 800 ta подарка olib qo'ydi. Hammasini urib qo'ydi, yalang'oyoq Dilshod. Qarz qarzga oldi shekilli, u almazdi. Aka, qarzga berib turing, hozir ro'zani efirda odam ko'pda sotsam qaytaraman deb olgan yalang'oyoq. Да. Endi sotolmay o'tiribdi. Hamma мошенник, ishonmanglar. Ishonmanglar, Dilshod kun мошенник. Arham! O, Dilshod aka, блядь. Dilshod aka, Dilshod aka. Dilshod aka! О, блядь, yalang'oyoq, блядь, 108. Joningizdan jigar! Arham! Да, что-то Bitta добрый, nayrimiz допустим, вот это bunda. ты жмот, блядь. Один бабл скинь, говорю, не кидай, блядь. Ой, manga pochta Jigarlar, bermang. bittadan birlashaylik, bittadan birlashaylik. Ur, tura, блядь. Bittadan birlashaylik, Лопай, jigarlar. Bitta bitta birlashaylik, 2 minut vaqtimiz qoldi. Bitta bir bir qilaylik. Bir bir bo'lmasin, balkon 6 raund yutqazdim. Raund yutqazdim. Bir marta shart beray, блядь. Bir bir, bir bir, jigarlar, bir bir. Bir bir. Ertalab oyda boshidan oyda oxirigacha, блядь, kelib yuzta yuzta urasan-da yoki bitta bitta cho'pdan urasan, 30 kunga yetadi-da. Bitta bubble aka. Mana shart beray. Bir bir qilaylik, bolalar, bir bir qilaylik, aylanib Ol ketay. или ul. Что? Это что он сказал? Ну, такая, nima dedi? Oy! Kim 500 tutdi? Ke yutdi, ke, ke yutdi. Bir bir bo'lmasin. Akalar. Бля, кей, кей. Такой подарка не кидает, а. Yutqizib qo'ymaylik, Xurshidim boringizga shukur. Jigar, от души. DJ. Лопай. Один, один сделаем, ребята! Bir bir qilaylik! Bir bir bo'lmasin. Sultonim! Xurshidim boringizga shukur, jigar! Joni Tohir topasa, aka, jigarchani chiqishayotgan, aka. от души, jigar! Oley. О, балкон! Фу, блядь, голова такая. Sultonim chiqsa yo'q, assalomu alaykum, tuzimiz jigar. Xudo xolasa bola peshonaga yozgan bo'lsa yutamiz, xudo xolasa. G'oyibidan beradi inshaalloh hozir. Kimdir chiqadi hozir, bir sekundda yoramiz hozir, bir sekundda Sulton. Bu suratda Sultonim qarab o'tiradigan bolalardan emas. Shart ekanda bolalar, nima problema? Без проблем. Hech yo'q jigarlar. Joningdan, Dilshod aka. Joningdan. Bilan shart Aka, bersa. Учитесь, блядь, учитесь, учитесь. Вот, вот, вот. Dilshod aka, что-то имрӯз шумо добрый, якта бабулгун мезанӣ, да. Потом ман як ой подарка Rasman назанмай. olmayapman. Якта бабулгун бизан, як як ой tubafora. Amerikada aslan mana mayli chiqsa yo'q, hech chiqsa yo'q aka, hech chiqsa yo'q. Sultonim hech chiqsa yo'q. To'g'ri bunga. To'g'ri. To'g'ri. A, Sulton aka! Key, Abdulshi key. Endi saytim Yakta ishlamay qoldi. bubble bizdan. Mayli, mayli. O'rgatayman. Vay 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 vay. Birinchi shartim, Sulton Dubaydan aka. assalomu Qiynalib alaykum yutma. jigarim. Voy, Sulton meni Dubayda aka, qo'lga бля. olayotganim. Alaykum assalom. Tuzimizsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Eshityapman, siz shartingizni beravering. Kartada алмаз darkora Dilshod Balat. Первое желание. Manga yuzimni ko'ryapsiz, xuddi shunaqa зелёнка qilasiz. Ikkinchi желание. Uchta tarelka mani yig'ingizga urib sindirasiz. Uchinchi желание. Man olta Ko'tamen. Ko'tamen, bu yerda sinmaydi-yu. Erkakmisan? Voy, buni tarelka sinmaydi, paxta gulli emas, buni российский tarelka. Erkak ты. Хорошо. Voy, Хорошо. Erkakni nima Хорошо. daxli bor bu yoqqa? Хорошо. Man olta gugurt chub yashiraman. Har bir topmaganingda bitta bitta tarelka kallangga sikishtirasan. Российский paxta gul. Uchinchi shart. Uchinchi shart. Rahm qilma yetimga, sikib bitar ko'tingga. Uchinchi shart. Turasan. Mana shu Yetimga bekor rahm qilibmiz-da unda. Ikkita qo'l tepaga ko'tarasan, shu oyoq mana shunday qilasan, fashirlatib siyasan, fashirlatib siymasang hisob emas. To'rtinchi shart, turasan, mana shu parda bo'lasan, Dalbayob. putinga chiqasan, Menikida, buqqadan chiqarib, menikida mana shunday manimcha simba qilasan. o'tinchagi garrek Beshinchi undan variant. fashillab chiqmaydi. Ey, Желание делай, бля. Beshinchi variant. Bir to'g'ri loy tayyorlaymiz. Yerga tukamiz, o'tiramiz, qo'l orqaga, bashara bilan loyga. 10 marta qilib bering, yetadi. Shotim katta bo'lmadi, всего лишь 2 kilo go'shti puli. Bu beshinchi shart. Oltinchi shart. Manga o'xshab sudrab ilonga kelasan, mana shunday oyoq tutaman нахуй, o'pasan. 10 marta. Что ты мне загадал, я Gugicho'p тебя 5 ta загадал. bekitaman. Давай 5 ta gugicho'pingizni bekiting. Olti. Akalar agar undan облажаться qilaman. Bo'ladi. Ketdik. Bunday qilib bekiting, mana bunday qilib, mana bunday. Bunday qilib ochib ko'rsatasizda. 4 ta. Rabo Yana qaysi shart qilsak bo'ladi? Ya men omadimni sinab ko'rdim-da. Onayli tarelkalar sinmaydi-da bu. Bundan ko'ra loy To'rt. ko'ra tinchgina. To'rt raund yutqazdim. Birinchi marta yutdim. Qani Sulton qani, блядь? Millioner qani? Где? Позови донатор, блядь. Millionerni basharingizga qarasangiz ko'rasiz nimalar qilib ketgan. Ana Dilshod aka keldi. Balkon kimga almas kerak bo'lsa Dilshod akada bor akalar. Barakali akalar bitta babl uraslar basharalar uchib keladi. Aka assalomu alaykum. Kimga almas kerak bo'lsa Dilshod akada bor. Baradaro. Kaset almas Bu Dilshod darkora aldaydi Dilshodda jamila. xasta. Qo'ttag'imda yeyibsan dedi. Mona o'lib ketdi. Nima deydi? A? Nima deydi Ro'za opa? Sulton Gandon dedi. Kim? Imona degan. Man выгнать qildi. Bo'pti, men ham shunchasini vinit qilmay o'tiribman ekanda. Endi vinit qilaman men ham. Hatto Ro'zani og'ziga berganman deb yeyishyapti ham, men ishonmay o'tiruvdim. Moskvada menikini cholib yurardi deyapti. Rasm videolari ham bor deyapti. Vinit qilib mana. Og'ziga zo'r oladi deyapti Ro'za. Эй, давай желание делай, блядь. Заебал ты, блядь. Куси она блядь. Mana shuni qilmayman. Kechirim so'rag'in qilaman. Boshlandi. Kechirim qilaman, unda qilmayman, unda ko'p besh qilaman. Savdo marda, Sulton bilan o'yin bo'lsin. E, rostdan ham-da, mingtaga 10 ta qilmayman-da, mingtaga. Nimaga qilmaysan? Uchta qilib beraman. Qo'ya себе 2 kilo E, vallahi, yo'q, orqa qilib tashlash u nima u? Yirtinma. E, 3 ta bo'pti, gap yo'q, ikkita demadim, 3 ta. Давай желание делай. 10 ta ko'p. 10 ta ko'p, 10 ta ko'p. Нет, boshqa shart qilmaysan, мне Chunki пофигу. chunki Мне chunki sizda, пофигу. chunki sizda bunaqa sharoit yo'q, Мне mazgimni пофигу. tepmang. Manda Chunki sizda bor, bunaqa mana sharoit yo'q. paqirda turibdi bor, блядь. Bo'pti, 5 ta onasini ham sizga gap yo'q. 10 ta. Jasurbek 5 ta. rahmat. Mana shu paqirda borligi uchun chunki sizni bunaqa yeringiz yo'q. Bunaqa yeringiz yo'q, ana shuning uchun 5 ta. Man berdim. Ты выбирай и делай. Мне свои условия диктовать не надо, понятно? Я что тут лох, что ли, бля? Ма, ребята, бля. Не, Маму непонятно. дам, ушах, Beshta я gap yo'q, нахуй, beshta. нихуя себе, блядь. Aya. 5 ta gap yo'q, Ro'za opa hurmatingiz borligi uchun deyapman 5 tani ham. Bo'lmasam qilmay Unda. ketaverardim. 5 ta Ro'za opa. 10 ta. Bo'lsa 5 ta bo'lmasam ketdim. Hozir bu narsa 5 taga. Marta man shuncha xizmat qilyapman mana yugurib yugurib, hozir suv olib kelishim kerak endi mana. Yo'q. Endi to'ppa-to'g'ri oxirgi shartimni ham to'liq qilmadingiz. Millionerim. Bular tashlashyapti bizga. Nos kelaman ekan. Ой, бля, как будто там, блядь, заправка qilib kelding, да, сейчас bosasan, Nechta? блядь, да? 5 ta. Mazza sikma, бля, Sulton, isming bormi, блядь? Man 5 ta. sanga So'kma 8 ta opa meni. Variant berdim. Men sizga umuman bitta Qilasan, bir manga pul. Yomon gap gapirganim yo'qmi? Man yaxshi gap gapirmayman. So'kkanim yo'qmi? Yaxshi gapiring, siz men bilan o'ynayapsiz. 5 ta gap yo'q, opa. Человек паук geldi. Блядь, birinchi marta yutdim, ey! 5 ta. Bu suv ham qimmat axir, suv qimmatlashib ketgan. Bu kommunal to'lovlar вообще qimmat 5 ta. Akira, An Akira kel, ashimini o'ynang opa, bo'pti, men ket. Ua! Neyniski, gando. Erkakmisan? Ne iflos bo'lmaysiz. Qiz bolani mana shunaqa qiz bolamisan deb so'kib bo'lmaydi, faqat erkaklarni so'kib bo'ladi. Желание делай. Bittasi nafsoniyatiga tegadigan joyi ayol kishimisan yoki bo'lmasa qiz bolamisan deb bo'lmaydi-da. Akira tegidi. Играй на розу. С розами играй. Nima gap? Nazirov, assalomu alaykum, tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rozi Plus biz yutib qo'yapti-da aka. Ro'za opa 5 ta opa. Telefon tikkalagani. Mana shuni kallangga urib sindir. Пошел на. Пошел на. Bu sinmaydi bu. Тем более bu стеклянный bu. O, bundan ko'ra basharam bilan loyga tushib Balkon qo'yganim yaxshi. Эксклюзивки покидайте. Kimga алмаз kerak bo'lsa, Dilshod akada bor, baradaro. Кому нужна алмазы, у Dilshoda есть. 5 ta Ro'za opa. Bilanma. Yeb ko'ringchi nima ekan? Ro'za opa, siz men bu shartni qilgandan keyin ko'tga o'xshab ketaverasiz. Siz o'tgan safar ham xuddi shunaqa qildingiz. Блядь, shart qil, нахуй, блядь. Ha, u xuddi o'tgan safar ham mana shunaqa qilib, hali betingiz ketib qolgan Ketmayman, давай, odamga o'xshatib start, ketib round qoldingiz stop. Ko'tga o'xshab. Hozir bir daqiqa. Почему меня бесит? Yo'q. Человек паук geldi. Buni nimaga taqayapsan? Jigarlar. Mahbus keldi. Voy, qani, блядь. Mana jim Amir aka, доброе утро, mas добрый день. Nazmi что? Yana oltita. Bo'pti, deyapsiz 5 ta. Да. Boya men 20 ta dedim, 10 ta qilib berdim boyagini ham. Siz bunaqa shart qila olmaysiz. Start. Demak. Keyin mana qilib bo'yamadingiz ham. Amir aka. Umidlaringiz, qoshlaringiz qolib есть? Ketdi. Ko'zingiz ichi qolib ketdi, labingiz qolib ketdi, peshanangiz qolib ketdi. Дракон дот. Jigarlar, yordam, спасибо. Qo'ng'iroqcha. Paxta mekudan foyda hasmi nesver aka? Va alaykum assalom va rahmatulloh. Keldinglarmi hozir? Poçin neredesin aka? Poçin, poçin. Ota nima bo'ldi, nima? Kim bu? Jigarlar, aralashib turinglar. Jigarlar, aralashib, Я только aralashib работать turinglar. начала. Почин, Jigarlar! почин, почин. Baradaro, yakta babu bizanetom baradaro. Man namityam xudo mitiyam. Murdagi, блядь. Oshqovoz, блядь, yuribdi, блядь. Me бьет, me брават, me бьет, me брават, блядь. Yakta babulgunam namezana pas, блядь. Do'stim, блядь. Mingta Alo. Ah, og'zingni yop. Oshqozoning ko'rinyapti. Ye. Ye, ye, ye. Все. O'yin tugadi нахуй. Voy, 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 jigarlar yordam, jigarlar. Jigarchalarim, Tatarstan aka, привет. jigarlar yordam. Ey, Lope, ro'za sassiq. Jigarlar, kiyimini alishtirib chiqinglar, yordam, bo'linglar. jigarlar. Iltimos, jigarlar. Amerikada связь yo'q, jigarlar, iltimos. Millionerga tugadi, а на самом деле millioner emas. Iltimos, jigarlar, yordam, блядь. Mana shu gapingni Normal uchun ham aka. kelib turishar edi. Bitta drakurim nima deyapsan, bo'qiydi eshitmadda. Assalomu alaykum, Nadaxonim akam, meni qanday tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz Azim aka, charchamayapsiz, xonadonlar tinchmi akam, aylanib ketaydi o'zim akam. Kel, bu Lopez sassiq. Bu yerga chiqish yo'q. Bu yerga chiqish yo'q. Borib kiyimlarni alishtirib chiqinglar, bo'linglar. Keyin. Ey, joningizdan akam, bo'ling o'g'lim. Bu paqir turibdi bu yerda. Yuguring. Bo'ling. Hozir chiqaman. Ey, Lope! Sog'lig'ingiz Azim aka, qayda? Lop uradi, блядь. Siz kuchli o'yinchisiz aka, sizni qaytarishmasa bo'lmaydi-da aka. Zo'r, Allohga shukr aka. Xonadonlar tinch ishlaringiz bo'ladimi aka? Ey, Lope, qanani gey. Какой гей, блядь, долбоёб. O'zingga qarab gapir, ебанутый. O Dilshod geyu. O Dilshod gey. Qani Lop? Bo'ldimi o'sha ikki raund bor, xolosmidi? Borlar. Borlar. Dilshod aka bilan. Все, блядь, tugadi нахуй, до свидания, блядь. Ikki raund, Конечно, блядь. Nima ikki geylar raund? qattan Qani bo'ladi. sikib sikib ketyapsan, da Yalang'oyoq. Yalang'oyoqlar bilan. Привет. Katta ketishasan, po'qidish. Katta ketma, tushunding? Katta ketma. Ularga emas. Mana lopingga kelsa qaltirab qolishasan, nima qilishni bilmay. Oyoqlaringda yedilaring yo'q. Иди нахуй отсюда, Ey, блядь. bo, ey, o'zingdan Мусор, oltin блядь. cho'purdan Мусор, ey, иди нахуй, калатбакера, гею deydi, блядь. Hammani o'zing bilan solishtirma, Gey vitrina, Dilshod. блядь, педик ёбаный. Dilshod gey. Dilshod gey, Mama Ro'za unga bola topib beradi. Dilshod gey bilan. Qo'lim. Keling. Undayım. Qoldi. Hozir xola. Rahmat dada. Sog' bo'lsinlar. Qalay bo'ldi bog'cha? Uka. She'r yodladingizmi? Ha? She'r yodladingizmi? Ha? Qani? Eshitaylikchi. Jamiyatda to'yasi. Aha. O'rtada chetdan bunda. Aha. Bo'ldimi? Yo'q, yo'q, qolganini ham ayting endi oxirigacha.